mehmanxonaga kiryapman, juda xush muomala. Bitta ishim tushdi. Video sinka hech qayerda zaprik emas. Xohlaganingizda video sinka qilasiz. Mana. Xohlaganingizda video sinka qilasiz. Mana liftlar ishlaydi. Lift. Bosamiz. Ana, liftga chiqdik. Hamma sharoitlari yaxshi. Dubayga keldilar, do'stlar. Qarindoshlarim. Hamma qarindoshlarim. Sizlarga tayyib qilaman. Mana men ikki raqamni qo'yaman. Ko'tarib eshigi ochiladi. Ochildi. Bu mana 211-chi xona. Bizni xona. Mana. 209-chi. Xonasi.